This is a Russian village of Pavalikhino. Bu Moskvadan 400 chaqirim uzoqdagi Pavalikhino qishlog'i. Qishloq ancha ovloq va sokin bir hudud va telefonimda antenna ham ko'rinmaydi. Mahalliy aholi kundalik hayotiga ko'nikib ulgurgan va hech kim o'zgarishlarni kutmayotgan edi. Ammo qishloq hayotida yangilik bo'ldi. Pavalikhino va yon atrofni o'z ichiga olgan tuman aholisi yangi hokim uchun ovoz berdi. Uning ismi Marina Udgotskaya va u avvalgi hokimdan mutlaqo farq qiladi. Yillarki Marina Udgotskaya mana shu mahalliy hokimlik binosida farrosh bo'lib ishlab kelgandi. U hech qachon siyosatga intilmagan. Sobiq hokim Nikolay Loktiv esa iqtidordagi prezident Vladimir Putinning yagona Rossiya partiyasi a'zosi va tumanni bir necha yildan beri boshqarib kelardi. Sentyabr oyida tumanda saylov bo'lib o'tdi. Rossiya qonunlariga muvofiq saylovda har qanday nomzod albatta raqibga ega bo'lishi kerak. Loktiv Xo'jako'rsinga raqib tanladi. Men undan nomzodini qo'yishni so'radim. U rozi bo'ldi. Agar boshqa nomzod ehtimoli bo'lganda undan so'ramagan bo'lardim. Odamlar esa uni qo'llashdi. Uning g'alabasida hech qanday noodatiylikni ko'rayotganim yo'q. Nomzodlikni qabul qilgani uchun minnatdorman. Yangi saylangan hokimchi o'zini qanday his qilmoqda? Yaxshi his qilyapman. Dastlab hayratlandim albatta. Odamlar meni saylashgan ekan, ular uchun xizmat qilaman. Biz Udgotskaya bilan uning ilk safarida hamrohlik qildik. Udgotskaya o'ziga ovoz bergan saylovchi bilan uchrashdi. Biz albatta unga ishonamiz. U o'z ishining uddasidan chiqishiga shubha qilmaymiz. Taktik ovoz berish. Ya'ni iqtidordagi yagona Rossiya partiyasidan bo'lmagan har qanday nomzodga ovoz berish muxolifat rahbari Aleksey Navalniy tomonidan ilgari surilgan g'oyadir. Pavalikhino aholisi balki Navalniy tarafdori emasdir, lekin ular yangi bir siymo uchun ovoz berdilar. Qiziq, Rossiyaning boshqa shahar va qishloqlari ham bu yo'lni tanlarmikan?